Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi videorolikimizni sizlarga taqdim etamiz do'stlar. Do'stlar, xabaringiz bo'lsa, o'tgan galgi videorolikimizda ham qo'yib sizlarga eshittirib ko'rsatgan edik. Shu Surxondaryo viloyatida istiqomat qilib kelayotgan Abnazar akamizni uy sharoiti, hol-ahvollari haqida. Bugungi videorolikimiz ham aynan mana shu akamizni holatlari haqida bo'ladi. Bugun sizlarga bir eng zo'r, eng bir quvonarli bir yangilikni aytadigan bo'lsam, shu akamizni videolarini qo'yganimizda, ya'ni xabar topib, so'rab surishtirib, o'sha zonani, ya'ni Qumqo'rg'on tumanini g'isht zavodini direktori shu akamizga yordam tariqasida 15 ming dona g'ishtni shunday ehson tariqasiga uylariga tushirgan ekanlar. Shuni hamkasb blogger akamiz Zo'r ma'lumotlar kanalining admini videolavha tariqasida bizlarga jo'natgan ekan. Mana shu videorolikni sizlarga hozir qo'yib eshittirib beramiz do'stlar. O'ylaymanki, mana shu videorolikni ham ko'rib befarq bo'lmasdan qo'ldan kelgancha shu ehson qilishda davom etingizlar do'stlar. Shu akamizni holatlari tobora yaxshilanib borishiga o'z hissalaringizni qo'shib qo'yingizlar do'stlar. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Barchamizni qilayotgan ezgi amallarimizni, ezgi ishlarimizni Allohim o'zlariga xudo qabul qilib, sizlarni ham mana shu musofir yurtda yurgan do'stlarimizni ham doim niyatlariga erishib yurishga Allohim o'zi ko'makchi bo'lsin do'stlar. Marhamat, videorolikni ko'ringizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Men Do'stay Nusrat, Zo'r ma'lumotlar kanali admini. Xudo xolasa bugun Abdunazar akamiz xonadoniga mana birinchi boshlanishga 5 mingta g'isht keldi. Mana kamatchi akalarimiz bilan mana Abdunazarga yaxshimisiz, zo'rmisiz? Xudoga shukr. Xudoga shukr, Xudoga shukr, Allohga shukr. Mana bugun mana kamatchi akalarimizga biroz murojaat qildik. Bular ham o'zlarini g'alla paycha sezganga bo'lsa ham kechiroq bo'lsa ham mana bir kamat tugabga g'ishtni olib hozir tushirdi. Keyin ham g'ishtni olsa nima direktor ham mening sharoitimni yeyishtirib Sherzod akamiz meni sharoitim yeyishib shu nogironga bizga duo qilsa bo'ldi deb 15 mingta g'ishtni o'zining hisobidan o'zining yonidan men faqat duo qilsa dedi. O'zining hisobidan baxtiga ishchilarga dedi. Mana shu sopir akalarimizga ham Rossiyadagi bir aka-ukalarimizga mana bir salom alaykum. Assalomu alaykum, muhojir yurtda yurgan ukalarim, qizlarim, singillarim, og'ajonlarim, mana ko'rib o'tiribsizlar meni sharoitimda. Bugun bir ozroq kamazda to'xtalish bo'lganida iltimos qilib edim, mana g'alla sezon paytida hozir bularni ham qo'ymayapti, sezon boshlandi. Shunga ham endi nogironniki deb mana bloger ukamiz bilan gaylarga nima qilib iltimos qilib hozir 5 mingta tushirdi. Sherzod aka korxonasi g'ishtzavodining direktori Sherzod aka ekan. Bu sharoitimni eshitib bu kishi ham mening hisobimdan, rabochilarimdan duo qilsa bo'ldi deb 15 mingta g'ishtni o'z hisobidan hadya qilyapti. Bu bizga ham sarsag'ani ochib qilsa, rizqi nasib bari baraka bo'lsa, ishining rivojlani bo'lsa, nima niyat qilmasa niyatiga yetib bo'lsa, Allohdan faqat sog'liq tilayman, ishining rivojlani bersin deyman. Xudo xohlasa yana hozir 5000 birinchi boshlanishga 5000ta g'isht keldi, yana yana 10000tasi ertaga dushanba kuniga. Chunki hozir ochirib ko'p ekan hozir sezon. Hamma joyda o'zlarini bilasizlar. Musofirdagi aka-opa singillar o'zlarini mana qo'llarida kelgancha bu savobning katta kichigi bo'lmaydi. Mana o'zlarini ko'ryapsizlar haqiqatdan ishonchli. Akamiz nima deydi yotib olib aravada yotib olib nima qilayotgan yo'q. Birinchi kuni nogironi. 14 yildan beri akamiz to'shakka mixlanib qolgan. Mana xudo xohlasa mana ham Rossiyada ham yurtlarimiz bilan birgalikda shu akamizga 5 xonali chiroyligini uylar qilib beramiz xudo xohlasa. Bir aka shu kamashchi akamizga, Sherzod akamizga, g'ishtzavod direktori, keyin Rossiyadagilar bir ardina bir qo'limiz ochib duo qilinglar. Amin. Avvalambor sog'liq tilayman hammasiga muhojir yurtda yurgan ukalar, singillarimga, mana kamashchi ukalarimizga, Sherzod g'ishtzavodining direktori Sherzod ukamizga, mana tovib yurgan Nusrat ukamizga dastag'ani har doim ochiq bo'lsin, rizqi nasib barakali bo'lsin, kim nima niyat qilmasa niyatlariga yetib yursin, qo'shganini qo'sha qarsin, xonadonlarda fayzi baraka rizqi nasibi arimasin,
Nima niyat qilmas, niyat qilinika yetsa Allohdan faqat sog'lik tilayman. Amin. Alloh akbar. Mana endi g'ishti ko'r. Mana aka-uka opa singillar mana g'ishti ko'ryapsizlar. Mana Abdunazar akamiz xonadonida. O'zlaringiz bilsalaringiz oldin mana eski uylari bor edi. Eski uylarini buzib mana joyiga yangi imorat boshlab undan betonlarni qo'yib mana tuprog'im kelgan. Endi xudo xolasa ertaga ustakalarimiz keladi ishni boshlashadi. Mana Surxondaryo viloyatidagi Qumqo'rg'on tumanida yangi yashovchi Muhammad akamiz mana kimda kim masalan uyiga qum toshitmoqchi bo'lsa Qumqo'rg'onda yangi yer, qora turba, shunaqa joylar, Guliston degan joylar bo'lsa mana shu akamizga telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Mana akamiz eng nima deydi, mard inson ekan, insofli, boshqalarga o'xshab insobini yegan ona emas. Endi o'zlaringiz bilasizlar vaziyat. Mana Abdunazar akam eski uylari mana anaqa sharoitda o'zingiz ko'ryapsizlar. Aziz do'stlar, keyingi videomizni ko'rishingizcha xayr, sog'-salomat bo'linglar. Savobni katta-kichigiga duo qilib, Abdunazar akamizga qo'llaringizdan kelgancha duoda bo'linglar.